Assalomu alaykum, bizani aziz obunachilarimiz. Ishsa sog'liqlaringiz yaxshimi? Hammangga hayit bayramlaringiz bilan. Yana avvaldan qo'yib ketgan навес larimizni bitgan holatlarini ham qo'yib ketadi deb sizlarga ilindik. Qo'ldan kelgancha поддержка etib, bizani qo'llab-quvvatlang. Qo'llab-quvvatlasanglar, bundan ham zo'r навес, ayna eshiklarni qo'yib, hammasini ideal holatlarida qo'yib boramiz. Qo'ldan kelgancha mehnatlarimizni bir qator qo'yib boramiz. Layklarni bosib, obuna bo'lib qo'yamiz. Obuna bo'lib qo'ysangizlar, Xudo xohlasa, bundan ham zo'r навес, darvoza, eshik, oyna hammasini qo'yib boramiz. Azizlar, sizlardan iltimos, shu 3000, 4000 odam ko'rib turibdidan 5 dona layk, 6 dona layk bo'lib turibdi. Qo'ldan kelgancha layk bosamiz, qo'llab-quvvatlaymiz.